Ha aka, yana buzilib qoldimi mashinangiz? Ko'rmaysanmi buni buzilib turishini? Aksiga olib ishga ham kech qoldim. Aka, men bugun dam oldim. Bemalol meni mashinamda ishga borib kelyavering. Rahmat ukam. Shuni boraman, qaytaman. Rahmat, baraka top. Va aka, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Sovuq tushganda ko'rmaysanmi pechkani buzilib turishini? Jiyanlaring sovuqda qolmasin, ustiga ko'rsatib keling. Zanguy suv aka, jiyalarni olib kiring, bitta hovlida tursa, issiqqina o'tirishadi. Rahmat ukam, joning sog' bo'lsin. Onasi? Onasi o'zingizning mazasi yo'q deb eshitdim. Menimcha ovqat qilishmagan bo'lsa kerak. Ularga ham tuzgunga chiqarib. O'sha akam deb urasiz. Hech shularni foydalari tegmaydi sizga. Mani aka to'g'ri beradigan onam o'tib ketganlar. Bu gapingni bir gapirding, ikkinchi gapirmay. Ukam? Keling aka. Yaxshimisan? Yaxshiman aka. Doktorlar javob berdi. Zaxda ko'p ishlaganimga puchkamni shamollatib qo'yman aka. Doktorlar zudlik bilan operatsiya qilish kerak deb aytishyapti. O'shanga donor kerak aka. O'shani hozir keliningiz bilan maslahatlashib Ukam. Bo'ldi, vaqt ketkizib nima qilamiz? Men beraman pochkamni. Ukam ketdi. Vaqt paysaliga solmaylik. Axir jigarimsan, ukamsan meni. Rahmat aka. Boringizga shukr. Qadri baland, mehribon akam.